Nexia 3 sotiladi, Gentra sotiladi, Nexia 2 sotiladi. Mana Nexia 1 sotiladi. Mana Lacetti bor ekan. Trailblazer sotiladi, Lada X-Ray Cross avtomobili sotiladi, Spark sotiladi, rangi oq. Nexia 2 sotiladi, mokri asfalt. 68 milyon aytilyapti. Yili 2015 yil. Toza mashina. Krilosida bir qarish petnosi bor ekan. Qolgan joylari kraska yo'q. Toza mashina. 1.6 motor, kondisioner, gidravlikasi bor. Benzinda yuribdi. Oyoqlari ham chetki turibdi. Toshkent nomerida turibdi hozir, lekin dokument denovdan bitadi. Bir aylanib ko'ramiz. Bahorda o'rtasida deb qor yog'yapti denovda. Taglarini ko'ramiz. Taglari mana zanglamagan, yaxshi turibdi. Zapaskasi joyida. Bu gaz oldin qo'yilganmi? Oldin qo'yilgan gaz. Nima qo'yilmagan? Bizda 62 million savdo bo'lgan. Optima balon qo'yilgan, yangi balon, 4 ta balon. Salon ko'ramiz. Salon super. Chiqol taqilgan, yaxshisi. Rezinlari bor. Shumga qilinganmi? Shunga qilingan, polni shunga qilingan ekan. U ichlari zo'rku buni. Xo'p, Lacetti bar, mali burchak, magnitofon o'ziniki, audio sistema. Unda ko'ramizda mejigar pult qo'yilgan. Eng zo'ri mana tabloni zo'r qildi lekin. Rol o'ziniki, rolni mali bo'lsa, vaqti zo'r bo'lardi. Mana tablo. Shokolad tablo qilingan, 121 ming km yurgan Mercedes tablo qilingan. Yonboshdan ham ancha chiroyli ko'rinar ekan Nexia'ga. 62 ga berilmagan, 68 ga aytilyapti. Toza mashina. Dokument denovdan bitadi? Ha, shu yerdan bitadi. Variant bo'lmaydi. Yo'q. Tablo necha pulga tushdi? O'zimdan kelgan. Mana shunaqa. Mashina. Telefon nomeringizni ayting. 99 lik 741 50 06. Mana Nexia 1 sotiladi, rangi oq. 50 million aytilyapti. Yili 2005 yil. Son Strambler motor, kondisioner, gidravlikasi bor, metal o'rnatilgan. 90-talik temir metan qo'yilgan. Kalinkasida kraskasi bor, ya'ni petnosi bor. Qolgan joyi toza ekan kraskalari. Bu ham Toshkent nomer. Denovdan dokument bo'ladi. Balonlari yangi balon qo'yilgan ekan, charmxo balon. Aylanib ko'rsak. Yo'q, yo'q. Kalpaklari ham turibdi. Temir metan. Zapaskasi ham joyida. Endi salonni ko'ramiz. Saloni super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor, poli qilingan ekan. Shunga qilingan, buni bar qo'yilgan ekan. Audio sistema Nexia 2 niki qilingan. Hop, video registratori bor. Mejigar pult qo'yilgan. 423 ming km yurgan probega, mana mejigar pulti. Bu
50 milyon aytilyapti. Savdo necha bo'ldi? 46 milyon. 46 ga berilmadi. Naqdga ya? Naqdga 46 millionga berilmagan. Telefon nomerini ayting. 99 lik 741 50 06. Oq Cobalt sotiladi. Xo'p, birinchi pozitsiya Euro varianti. 80 million aytilyapti. Yili 2015-yil. Kapotni ochib ko'ramiz. 1.5 motor. Gaz yo'q, gaz bor ekan. Nechta talik metan? 90 talik metan bor ekan. Bo'ladi. Faqat bitta krilosida petnosi bor, qolgan joyi toza kraskalari. Durable balon qo'yilgan, balonlari yangi, 4 balon. Aylanib ko'ramiz. Oyoqlar qora qilingan, Euro varianti. Zapaskasi ham joyida. Temir metan orqasida turibdi. Salon orqa taraf oyna ko'targichi prostoy, rezinlari bor. Chiqol taqilmagan ekan. Oldi tarafi super mana kinopkalik. ...94,000 kilometr yurgan probega. Qolgan hamma joyi radnoy. 80 million aytilyapti. Oddiy pulti bor ekan. Savdosi necha bo'ldi aka? 74 ga borgan. Naqdgami? Naqdga 74 ga borgan. Variant bo'ladimi yo'qmi? Variant yo'q. Dokument denodan bitadi. Nechinchi yil? 2-chi pozitsiya. Nechinchi yil? 15. Qancha deyapsiz? Xo'p, mana bu kriloda va kapotda petnosi bor ikkita. Aka, telefon nomeringizni ayting. 99. 99lik 771 98 36. Nexia 2 sotiladi. Gloss Svet 50 million aytilyapti. Yili 2009-yil. Motor Sonus gibrid motor, Sonus xachir, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Metan nechtalik? Bo'lka, metan chakagi. Chakagi. 85 talik metan gaz balon o'rnatilgan. Eksport variant ekan mashina. Mashinada hech qanaqa kraska, petno yo'q deyilyapti. Baribir tekshirib olasizlar, oladigan odam. Hamma ham to'g'ri gapirmaydi. Xo'p, balonlari yangi balon, Green Max balon qo'yilgan. Kapot ko'ramiz. Zapaskasi joyida. Salonni ham qarasak. Salon super, chiqol taqilgan, polik rezina bo'lgan. Rabegi necha ekan? ...331,000 kilometr yurgan probega. Savdo necha bo'ldi? Har xil bo'lyapti savdo. Eng oxirgi nechaga bermadingiz? 45,5 ga bermadim. 45,5 millionga bermadingiz. 50 deyilyapti. Ha. Qarang, variant bo'ladimi? Yo'q, variant bo'lmaydi. Faqat naqdga, ya? Naqdga. Xo'p, barterlar gaplashsizchi. Barterga. Nima bor barterga? Misol telefon qilib aytadi-da, misol kimgadir barterga to'g'ri kelar. Son Nexia 1 bo'lishi mumkin, Jiguli bo'lishi mumkin. Mayli, Nexia 1 bo'lsa yaxshi bo'lsa. Nexia 1lar bo'lsa barter bor.
Telefon nömeriniz ayting. 99lik. 99lik. 748. 748. 4739. 4739. Dokument denodan bitadimi? Ha, sherdan bitadi. Nexia 1 sotiladi, rangi oq. 48 million aytilyapti. Xo'p, yili 2007-yil ekan. Donus motor. Xo'p, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, akkumulyator yangi ekan. Metan nechtalik? 100talik. Petno bor. Mashinadagi mana bunaqa narsa bor, eksport variantlarda bo'ladi. Bir aylanib ko'ramiz mashinani. Al tayer balon qo'yilgan, yangi balon. Mashinada petnolar bor. Kraska yo'q, lekin katta kraska. Mana bu Nexia 2 dan qilingan. Bakovoy oynalar. Nexia 2 ni qo'yilgan ekan. 48 million aytilyapti mashina. Kapot ko'rinishi, mana ichlari. Zapaskasi ham joyida. Bu mashina bu olib sotarlardiki. Bu olib sotardan mashina olishda plus minus tomonlari bor. Birinchidan plus tomoni, ular yaxshilab ko'rib oladi mashinani. Tushda mashinani olmaydi iloji boricha, lekin qimmat sotadi, shunisi bor. Ishonchli bo'ladi-da, ular shu ishda ichida yurganlar ko'rib tekshirib oladi. Ancha-buncha havaskorlardan ko'ra ancha yaxshi tushunishadi. Lekin olib sotar arzon sotayotgan mashinaga qiziqish kerak emas. Nimagaki qandaydir normal aybi bo'ladiki arzon sotadi. 3000 km yurgan probega. Bu pulti bor, oddiyroq pulti bor ekan. Audio sistema juda eski. Savdo nechi bo'ldi? Savdo 43 ga bermadik. 43 ga bermadingiz. Osh bo'lsin. Faqat naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi? Yo'q, variant qilsa bo'ladi. Naqdga bo'ladi, faqat variant yo'q. Telefon nomeringizni ayting aka. 91lik 576 4773. Aka, katta udari yo'q-a mashinada, suyagi butun. Mayda udari ham yo'q-ku. Yo, yo, umuman aytibman-da, baribir usta bilan ko'rib olishadi-ku. Mana Nexia 1 sotiladi. Yili 2006-yil. Toza mashina, brekda petnosi bor lekin. 50 million aytilyapti. Faqat naqdga ham beriladi, kelishtirib, lekin variant qilsa ham bo'ladi. Boshidan 30 millionni bersa, qolganiga misol ozgina bir oylar kutsa bo'ladi. Balonlar o'rtacha holati, Green Max balon. Qor o'tibdi hamma joy. Nexia o'sha Nexia, rangi oq Nexia. Donus motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q ekan buni. Kapot ochish iloji bo'lmadi. Hamma joy muzlayotibdi. Salonni ko'ramiz. Saloni prostoy. Chixol taqilgan mashinaga, bar qo'yilgan. 244 ming km yurgan probegi. Audio sistema. Salon prostoy ekan, lekin yaxshi mashina. 50 million aytilyapti, kelishtiriladi. Xohlasangiz variantga ham gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeri aytiladi. Denodi mashinasi. Balonni holati o'rtacha. Bunday silliq emas, lekin yangi emas. Telefon nomerini ayting aka. 99lik 540 0111. Mana shu bola mashinada egasi emas. Mana Lacetti bor ekan. Yili 2009-yil, 1.8 motor, metan qo'yilgan. 60 million aytilyapti, metallika svet.
Raylanı görmez. Motor klingen. 1.8 motor. Lasetti. Balonlar yangi. Salonda görsek salon süper. Pardası var. Çikol takılgen rezinler joyda. Mekanika karobka mali burchak qo'yilgan ekan. Unda saloni, ana rullari, polni radnoy hamma joyi. Hozir egasidan so'raymiz, chota. Probegi necha ekan? 200 ming kirib yurgan ekan. Endi motor qilingan, tablaga o'rnashganda. Variant bo'ladimi yo naqdmi? Faqat naqdda. Savdo necha bo'ldi? 57 ga berilmagan. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 695 85 50. Hop, Rossiya vaqti bilan soat 10 dan keyin telefon qilishmasin deyapti. Gentra sotiladi. Hop, birinchi pozitsiya Zavodskoy metani bor. Hop, motorlari 1.5 motor, mana Zavodskoy metani. Böyle yapsak bo'ladi endi. Kraskalari yo'q, yangi mashina 7800 km yurgan probegi. Yili 2019, lekin yurmagan mashina. Balonlari yangi. Green Max balon qo'yilgan. Petnolari, kraskalari hiç narsa yo'q. Javob mashinaga. Zavodskoy metani. Zapaskasi mana yangi hali tushmagan ham. Mashin qilingan lekin navorat qilingan mana. Video registratori bor. Endi bir salonni ko'ramiz. Tashqarisida hech qanaqa aybi yo'q. Hamma joy joyida mana buyoqlari koja qilingan, qora chuqol taqilgan, rezinlari ham qimmat rezin qo'yilgan. Mekanik karobka, mekanika. Ha, halaq biri yaptı da. Nima yapacak? Xo'p, mali bu richak. Xo'p, mejigar pulti bor. Mali bu richak qo'yil, mali bu richakni ko'rsatdim. Mali bu rul qo'yilgan. Probega 7800 km yurgan. 11 ming dollar aytilyapti. Kelishtiriladi. Telefon nomerini ayting. 97lik 536 32 71. 97lik 536 32 71 ha? Ha. Variant bo'lmaydi, faqat naqdga sotiladi, kelishtirib beriladi 11 ming degan bilan. Nexia 3 sotiladi, rangi oq. 85 milyon aytilyapti. Yili 2019-yil, ikinci pozitsiya. Avtomobil. Metan o'rnatilgan, kraska petnolari yo'q, yangi mashina. Bir aylanib ko'ramiz. Top Altair balon qo'yilgan, yangi balon. Salonni oldidan ko'ramiz. Chiqol taqilgan. Polni radnoy hamma joyi. Narsa qilinmagan, faqat rezin qo'yilgan ekan. Oldlari xrom qilingan. Probegi 58 ming km yurgan probegi. Mana ko'ringlar. 85 million aytilyapti. Faqat naqd sotiladi, kelishtirib beriladi.
Acıdan neyse bor lekin bir ozgina summa yetmeye kalsa kutuşu mümkün. Lekin bundaki variant yok. Savda neçi böldü? Savda 80 böldü. 80 gibi vermediniz ha? 81 bölse bir aldı. 81 bölse nakit sanalısı veriladı. Telefon numarınızı zaten. 94'lik. 94'lik. 469. 469. 50.09. 50.09. 4. pakalene gaz. 4. pakalene gaz yem bu. Trabek 57 renk bir kolma. Ha gördüm trabek. Zapas. Trail Blazer satıladı. Rengi kara. 37 bin dolar aytılı yaptı. 2020 yıl. Yangi maşine. Hali çıkanakı kreske fitne oları yok. Geliştire bir adı leken. Bana bayağı led yanı tuttu. Günüz günü yanı tuttu. Bana motorunu görmemiz. Benzinde. Balonları yangi, sakatiske. Fonlu tanırovka kılıngan aylantırıp. Orka stopları. Bagaj o'rindiqlar ko'tariladi. 3-qator bo'ladi o'shanda. Qancha baland mashina. Menimcha birinchi marta chiqishi bu Trail Blazerda mashina bozorga. Salon mana tanir qilingan. Salon super. Hop. Salon polni radnoy. Sizlerler kojaya kılınken özü davetsizdoy Rabege 18 bin ya 5 bile gendir 37 bin 37 bin 20 bin 2 20 bin Savdayım böldüm hake Savda Salo 34 mi? 34 vermediniz ha, fakat nakit satıladı. Varyant satıladım. 20. Gelişte böyle adam. Telefon numarı zaten. 91'lik. 91'lik. 905. 905. 50-55. 50-55. Kayardan bir tane dokument? Dokument şöyle hazır oldu. Böyle. Lada X-Ray Cross avtomobili satıladı. Hop. Yılı 2018 yıl 13 bin dolar aydılı yaptı. Kraskaları, fitnoları, hamacayı, toza hiç kanağı fitno yok, kraska yok. Bir aylanıp kuramız bunu pozisyası, birinci pozisyası bana sakadiske balonları yan. Yangi turptu balonları. Orkadan bir kürsek. Lada X-Ray nomi shunaqa ekan. Endi bir salonni ko'ramiz tashqarida. Ko'rdik. Salonlari super. Probegi necha edi? 24 ming. 24 ming. Hamma joyi radnoy, hech qanaqasi qilmagansiz? Ha, yurmaganlar, pashta. Xo'p, 24 ming kilometr yurgan. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi faqat? Yo'q, naqd. Naqdga savdo necha bo'ldi? Savdo hali bo'lgan. 13 ming aytayapsiz, kelishtirib berasiz. Kelishtiramiz, kamroq. Telefon nomeringiz ayting. 97lik. 97lik. 551. 551. 3785. 3785. Spark sotiladi, rangi oq, yili 2019 yil, 80 million aytilyapti. Polni navorot qilingan mashina. Balonlarni ko'rsataman sizlarga, mana shiroki balon, sakadiskalar. Mana oldilari. Balon ancha ochib turibdi mashinani. Endi bir aylanib ko'raylikcha orqa taraflarida. Mana orqa qanotlari. Orqa stop mers stop qilingan. Mana pastlari ham.
yanadigan qipqoq qo'yilgan ekan. Video registratori bor. Endi salonni ko'ramiz. Orqaga parda qo'yilgan, saloni super. Chixol taqilgan. Rezinlari bor. Oldini ko'rsak. Mana bular Mexikadan qo'yilgan ekan. Video registrator mana. Mexanika bar qo'yilgan. Mexanika korobka. Probegi 60 yo'q. Hozir so'raymiz. Mejigar pulti bor. Keyin petnosi bor ekan orqa kreloda. Metan gaz o'rnatilgan. 4 euro metan o'rnatilgan. 4-inchi pakalini aniqrog'i. Probegi necha edi buni? Probegi? Probegi 60 ming da. 63 ming kilometr yurgan probegi. Buni savdosi necha bo'ldi? 67-68. 68 ga bermadingiz. Variant bo'ladimi? Variantga yo'q. Faqat narx so'rashdi 71 ga. 50 ga narx. Siz narxga sotasiz, to'g'rimi? Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 91 91 911 0055.